Bulung'ur tumani sanoat kasb-hunar kollejida viloyat hokimi Erkinjon Turdimov tuman fuqarolari bilan sayyor qabul yig'ilishi o'tkazdi. Dastlabki lavhamiz shu haqda. Samarqand viloyati hokimi Erkinjon Turdimov Bulung'ur tumanida o'tkazgan sayyor qabulida aholini qiynab kelayotgan ko'plab muammoli masalalar yechimiga e'tibor qaratdi. Masalan, katta-katta ishlarimiz bor. Maktab qursin deydi. Boshqa maktabga borib, rasmini tushirib, albom qilib, keyin albomni betiga qachon quriladi bu maktab? Nimaning hisobidan quriladi? 2019 quriladimi, 2020 quriladimi? Hamma obloni, rayoni, tumanning hokimi, ukusni boshlig'i hammasi moliya qo'l qo'yib beradi, iqtisodiyot. Qo'l qo'yib berib, viloyat tepasiga viloyat hokimiga tasdiqlatkizib, o'sha fuqaroga berishgan. Mana, tasdiqlang, 19da quriladi. 19-yil qurilmasa, o'sha qo'l qo'ygan odamlar javob berishi kerak. Ichimlik suvi ham xuddi shunaqa. Boshqa masalalar ham xuddi shunaqa. Agar kattaroq mablag' talab qilinadigan muhim masalalar bo'ladigan bo'lsa, ularga ham alohida yondashuv bilan ishlash kerak. Hamma mahallada gavjum joylarda, mana kollejda oldida, odamlar avtostansiyalarda, bozorlarda, mana shu odamlar to'planadigan joylarda rahbarlarning telefon raqamlari yozib turadi. Birinchi tuman hokimining telefon raqami, qo'l telefon, o'zi ko'taradigan. Biz uni tekshiramiz, o'tirib olamiz da. Qani mana viloyat hokimini jamoatchilik ishlari bilan shug'ullanadigan o'rinbosari Qulmat tekshiradi. Telefon qiladi. Mana Bahrom ko'tarsa o'sha telefonni, mana Bahrom telefon, Bahrom Bahodir akan telefon. Telefon qiladi. Alo, Bahrommi? Bahrom. Bahrom bizni nach ishlayapti. Ikkinchi sektor rahbari prokuror, prokurorning telefoni. Mana birinchi ustun qo'l telefon, ikkinchi ustun Telegramdagi messenjerning raqami. Uchinchisi xizmat telefon. Uchinchi tumanning ichki ishlar bo'limini boshlig'i telefon raqami yozib qo'yilgan. Xuddi shunday. 4-chi tumanning davlat soliq inspeksiyasining telefon raqami yoziladi. 5-chi tumanning mahalla raisining telefoni yoziladi. 6-chi tumanning profilaktik xizmat xodimining telefoni yoziladi. Ana telefonlar yozib qo'y. Hamma joyda o'zini o'lchamlari bilan biz qilib berdik. Yoki o'lchamlari bilan 4 ta sektorda rahbarlari javob beradi. O'zining sektoriga o'zlari qildirish kerak. Bugungi uchrashuv bo'yicha kimda kim ertaga bajarmaydigan bo'lsa, bironta rahbar agar bepisandlik bilan qaraydigan bo'lsa, viloyat hokimining telegramga tashab berishi mumkin hamma fuqarolar. Bu 97-lik 405-40-06. Ana shuni yozib olib turib bizga tashab beraverish kerak uni fuqarolar. Biz kimda kim to'g'ri masala qo'yayotgan bo'lsa bajarib beramiz. Noto'g'ri masala qo'yayotganim ishtamizdaginiki, mana o'zimning tajribamda shuni ko'rsatyaptiki, ko'p odamlar foydalanmoqchi bo'ladi bunaqa narsalardan, bir xillarga tuhmat qilib keladi, shunaqalar ham bo'ladi, yoki bo'lmasa noto'g'ri narsani qo'yaveradi. Biz ularni ham eshitamiz, lekin uni javobini biz u odamga aytmaymiz. Biz televizion orqali butun xalqqa beramiz. Mana shu odam 50 marta murojaat qilgan. Butun O'zbekiston va butun dunyo ko'radi, rasmi bilan qo'yib qo'yamiz. Bu odam mana shunaqa odam. Shuncha murojaat qilgan. Uyini olamiz, qo'shnilardan intervyu olamiz, odamlardan intervyu, hammasini qo'yamizlarga bahoni siz bering deymiz. Keyin xalq baho beradi. Keyin o'sha xalqni bahosi bilan abobshat qilamiz, qo'liga beramiz. Mana sizga baho. Uchinchidan, kam ta'minlanganman deb uyida bo'zdek bolalari bor, farzandlari bor. Odamlar kelib menga moddiy yordam boshqa ber deydigan bo'lsa, biz bermaymiz, oldindan aytib qo'yadi. Uyingiz yomon bo'lsa ham bermaymiz. Siz boqimanda bo'lsa, boqimanda bo'lsa davlat boqmaydi uni. Biz ikkita guruhga ajratiladi, umuman kam ta'minlanganlar. Haqiqatan kam ta'minlangan. Uni hech kimi yo'q. Boquvchisi yo'q, bolalari yo'q, bir o'zi nogiron, faqat davlatning muhtoj ko'magi. Unga yordam berishimiz kerak. Lekin o'zining harakatsizligi bilan uyida kuni bilan uxlab yotadigan bolalari boshqa bo'lib turgan uyi 15 sotix tomorqasi bo'ladigan bo'lsa kechirasiz. Hech qanaqa yordam berilmaydi. Tumandagi 2 qavatli uylarda tabiiy gaz ta'minoti bilan bog'liq muammolar mavjudligi xususida murojaatlar qilindi. Murojaatchilar orasida fuqaro Shamsinur Jonuzoqova ham bor. Hozir men oblgaz boshlig'i bilan uchrashdim. Muammoni hal qilib berishga harakat qilaman deydi. Domga lekin haqiqatdan ham deydi, gaz berish kerak deydi. Hozir mana shu viloyat hokimining o'zi ham nima qildim. O'ziga ham uchrashib, o'ziga ham bitta masalam dedim, mening domga gaz bersin dedim. Masalan, nazoratga olindi. Bulung'ur tumanining Zarafshon mahalla fuqarolar yig'inda yashovchi Jo'raqobil Samadov qishlog'idagi yo'lning ahvoli yaroqsiz darajaga kelib qolgani haqida murojaat qildi. Yo'l masalasida murojaat qildim. Qishlog'imizdan 1-2 km joy juda o'yilib ketgan yer bor edi, o'shanga murojaat bilan kelgan edim. Mana yaxshi qabul bo'layapti. Qilib beramiz deyishdi, hamma narsa yaxshi.
Fuqarolar tomonidan qilingan har bir murojaat ijrosi shaxsan viloyat hokimining e'tiborida bo'lishi, muammoning yechimi hal etilmaguncha nazoratdan olinmasligi ta'kidlandi. Saxovat mahalla fuqarolar yig'inda istiqomat qiluvchi Farida Abdug'aniyevaning 13 yoshli o'g'li Umidjon Abduraimov yurak xastaligi nuqsoni bilan dunyoga kelgan. Umidjonning salomatligini tiklashi uchun jarrohlik amaliyoti o'tkazilishiga yo'llanma beriladigan bo'ldi. Şu oğulcamda yüreği nuksan bilan tuğulgan, teşikçesi var, şunu davolatışımız gerek, operasiya kılışımız gerek. Samarkand'a bağırdık, Taşkent'e bağırdık, order doğruladık, kütüğünüzler deyimde 3 yıldan beri kütü yapmış, hiç neticesi yok. İki de kuruşluk ötkazdı oğlum, yani üçüncüsüge yetkizmenizler deyken. Başka farzandım yok, işengenim şu. Yardım biramız deyipti indi. Demak, bu ishni to'liq nazoratga oldik. Hozir ro'yxatda turgan bu bemorimiz. Endi mana shu bir oy ichida bu kishiga imtiyozli order qilib davolanish uchun sharoit yaratib beramiz. Sayyor qabul davomida viloyat hokimi aholining 246 ta murojaatini ko'rib chiqdi. Qilingan murojaatlarning har birining belgilangan muddatda hal etilishi yuzasidan mutasaddi rahbarlarga topshiriqlar berdi.